Assalomu alaykum ustoz-varchilar, mana hop jastik apparatni oldik 200ligidan. Ishlashlarni tekshiryapmiz. Metal. Mexanizmi metal ekan mana. 08lik sim. Hop, regrovkalari. To'xtatib turgin. Funksiyaga o'tkazadigan svarka. Svarkaga o'rtasi ishlar ekan mana. O'rtadagi knopka induktivniy, mягкий, yumshoq. Argon. To'liq svarkaga. 100 100 ga sozlaymiz. Induktiv. Endi svarka qilib ko'rchi. Uzib qo'yasan. To'xtatib turch endi buncha. Ovozi yo'q, chiqadi. Buni endi 180 ga qo'yamiz. 180 ga 90 simli kelishi. Bu induktivni yoyadigan qismi. Endi bosib qo'yib ko'rchi. Uzmasdan qo'yasan. Ishlashlari zo'r ekan. Yana buni kuchaytirsa, yoyadiganni kuchaytirsa yana kuchayadi. Jicha qo'shib qo'yamiz. To'xtatdimi? 190. Endi zo'r ketadi. Svarkani bu tokini kuchaytirib turgan to'xtatib tura olasan-da. Ko'tarib qo'y deb svarka qilmaysan-da, nima kuyishgalik bo'lib qoladi bu. Jastik firma ekan mana. Hop, umjon nech pul narxi buni? 3.800.000 bo'ldi. 3.800.000 mana oshnamizni Toshkentdan olib kelibdilar, ishlashlari. Dirjaklarning 3 metr chiqadimi? 3 metr. 3 metr. Jastik. Metilichka ham esa qo'yibdi bular mana. Haligindan yaxshi ekan, uragandan. Uragan apparatda ishlashlari yaxshi. Test qilib ko'ramiz dedik, endi hozir vaqt yo'q unga test qilgani. Ishlashlari zo'r ekan. Narxi ham qulay ekan.